Aziz yurtdoshlar, mamlakatimiz ommaviy axborot vositalari safiga yana bir yangi nashr qo'shildi. Hilol nashr nashriyot matba majmuasi muassisligida Hilol ilmiy-ma'rifiy ijtimoiy adabiy jurnalining birinchi soni nashr etildi. Ushbu jurnalni nashr etish g'oyasi atoqli olim, fazilatli Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf Rohimahullohga tegishli bo'lib, u kishi boshlagan katta ilmiy-ma'rifiy ishlarining uzviy davomi sanaladi. Sof islom ma'rifatini keng yoyish shiori ostida faoliyatini boshlagan jurnalga dinimiz ta'limotlarini yorituvchi kerakli ma'lumotlar, ma'rifiy suhbatlar, amru ma'ruf va nahyi munkar qilish asosida katta islohotlar qarshisida turgan xalqimizga sof islom ta'limotlarini tushuntirish, musulmonlar ma'rifatini oshirishga hissa qo'shish vazifasi yuklangan. Ushbu xayrli ishimiz siz aziz o'quvchilarga manzur bo'ladi degan umiddamiz. Yangi jurnal mamlakatimizning barcha musulmonlariga muborak bo'lsin.